Sizlarga original Impact fungitsidi haqida ma'lumot bermoqchiman. Impact fungitsidi FMC kompaniyasiga tegishli bo'lib, u Daniya davlatida ishlab chiqarilgan yuqori samarali original preparat hisoblanib, o'simliklarni keng spektrli zamburug'li kasalliklardan himoya qilish va davolash uchun ishlatilinadi. O'simlik to'qimalari orqali tez singib, patogenlarning biosintez jarayonini buzadi. Bu esa zamburug'larning o'sishi va rivojlanishini to'xtatib, uzoq muddatli himoyani ta'minlaydi. Original Impact fungitsidini afzalligiga keladigan bo'lsak, bu preparat tez ta'sir qiladi va 6 soat ichida o'z samarasini ko'rsatib, himoya ta'siri 10-14 kungacha davom etadi. Agarda qo'llashdan 1 soat o'tgach yog'ingarchilik bo'lib qolsa, bu samaradorlikka umuman ta'sir qilmaydi. FMC kompaniyasiga tegishli bo'lgan Daniya davlatida ishlab chiqarilgan original Impact fungitsidi bo'yicha yana ham to'liqroq ma'lumotni har doimgidek videoni tagida yozib qoldirdik. Bemalol kirib, tanishib, buyurtma berishinglar mumkin. Ha, aytgancha, bu videoni o'simliklarda zamburug'li kasalliklardan qiynalib yurgan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar, foydali bo'ladi.